88 23. Алло. Алло, Тако байке. Ау. Кандайсыз? Жакшы. Эме, Элизадан алдым эле. Я. Номериңизди Элизадан алдык эле. Элиза? А, Элиза берди да, ооба. Ага. Ошо кайсы адреске барайлы? Биз төртөөбүзбүз. Кайсы адреске баралы? Ооба, кайсы адреске барайлы? Эмне боюнча? Эме кылганда, ночко сатып алган эле да 10 000ге. Ошого төртөөбүз барабыз, ар бирибизге 10 000ден төлөдү. Эмнелерди айтып атасыңар эй? Кайсы адреске барайлы дейм. Эй, баш тартпачы, эмнелерди эле айтып атасың эй? Силер төрт бала экенсиңер, ошого бизди бүгүнкү таң аткыча силер менен болом. Э, андан көрө үйүңө эле жата берчи. Коюңузчу, эми мен акчаны актап койбоймунбу. Эй, давай, үйүңө эле жай сал. Жаным, койсоңуз, мени кыйнабасаңыз, саным аппак. Сен кыйнала калдың жанагыдан бир топ, кыйнатасыңбы?